Hadi dimog'ini qitiqlaydi-ya. Ayni paytda siz g'uzor tandir go'shtining tandirdan uzilish jarayonini guvoh bo'lib turibsiz. Butun respublikaga mashhur bo'lib borayotgan g'uzor tandir go'shtlari yaqindagina geografik ko'rsatkich sifatida davlat ro'yxatidan o'tkazildi. Kelib chiqishi bu cho'ponlar dalada mol boqib, keyin olovga go'sht pishirib, siqlaga qo'yib, cho'plarga tiqib pishirib, keyinchalik asosda mana shu tandir maydanilashib, ommaviylashib kelyapti. Bizlar otamiz ham oshpazlik bilan shug'ullangan, tandir bilan shug'ullangan. Mana o'zimiz ham xudo xolasi shuni davom ettirib kelyapmiz. Mana xalqqa mana shu tandir yetkazib berib turibmiz. Endi respublikamizni ko'p va hamma pashta hamma viloyatlardan kelib, boshqa chet davlatlardan zakazlar bo'lyapti. Turkiya, Dubay, Amerika, Rossiya hamma joyga jo'natyapmiz. Shu yaqinda Adliya vazirligiga tuman hokimligi tomonidan talabnoma kiritilgandan keyin Adliya vazirligi tomonidan g'uzorga o'sha dunyoga mashhur tandir go'shti o'sha geografik jihatdan davlat ro'yxatiga olindi va o'sha brend nomi berildi. Buning natijasida g'uzor tandir go'shtini rivojiga, yana ham o'sha yer yuzida O'zbekistonimizda tanilishiga katta bir turtki bo'ldi. Barchangizga ma'lum, hozirgi kunda G'uzor tumanida juda ham ko'plab tadbirkorlar hamda o'sha tandir go'shtini yetkazib berish bo'yicha ko'plab tumanimizda aholilar tomonidan tandir go'shti tayyorlanadi va xaridorlarga hamda o'sha iste'mol qiluvchilarga yetkazib beriladi. Va hozirgi kunda o'sha davlat ro'yxatidan o'tkazilgandan keyin, geografik jihatdan o'z maqomi berilgandan keyin, o'sha tadbirkorlarga ham o'sha brendning yanada ommalashishiga ham o'zini katta hissasini qo'shdi. Buning natijasida tadbirkorlarning soni ham yanada kengayib, ularni ham ya'ni xaridorbob mahsulotga tandir go'shti xaridorbob mahsulotga aylanganligini ko'rib turibmiz. Ko'p yillik tajribaga ega oshpaz tandir go'shtining pishirish jarayoni haqida ham ma'lumot berib o'tdi. Birinchi shu tirik mollar olib kelinadi, shu yerga so'yilib, tuzlanadi, keyin marinovka qilinadi. Keyin mana shu olovga o'zini qumalog'iga tandirga yoqilib, qumaloq solinib, tandir qizartirilib, o'shanday qilib, xuddi nonni yopganday qilib yopib olamiz. Siqlaga tortilib yopiladi. 1 soat, 1 yarim soat davomida pishib chiqadi mana shu. Shu o'rinda haqli savol tug'iladi. Geografik ko'rsatkichdan foydalanish huquqini tasdiqlovchi guvohnoma olgan g'uzor tandir go'shtining boshqa joylarda sotilishi cheklanmaydimi? G'uzor tumani hokimi o'rinbosari bu savolga ham aniqlik kiritib o'tdi. Davlat ro'yxatidan o'tkazilganligi boshqa hududlarda o'sha tandir go'shtini sotishga hech qanday cheklov bermaydi. Bu o'sha barcha O'zbekiston bo'yicha hududlarda o'sha tandir go'shtini tayyorlash va ularni sotish mumkin. Mas'ullarning qo'shimcha qilishicha, tandir go'shtining davlat ro'yxatidan o'tkazilishi hududlarning turistik jozibadorligi oshishiga yordam beradi.